assalomu alaykum xabaringiz bor joriy yilning yanvar oyida o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan o'z standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya markazi faoliyatini xalqaro standartlarga muvofiq takomillashtirish bo'yicha qator vazifalar belgilangan edi muhtaram teletomoshabinlar ko'rsatuvimizning navbatdagi soni shu haqda studiyamiz mehmoni akkreditatsiya markazi direktor o'rinbosari shokir Şakır alimov shokir aka studiyamizga xush kelibsiz suhbatimiz avvalda mana joriy yil yanvar oyida mana shu akkreditatsiya markazi faoliyatini xalqaro standartlarga ya'ni xalqaro standartlar talablariga mos muvofiqlashtirish takomillashtirish bo'yicha vazifalar belgilanishidan ko'zlangan mağsan maqsad nima edi joriy yilning o'ninchi yanvar kuni muhtaram prezidentimizni ellik olti yigirma to'rtinchi sonli qarorlari farmonlari qabul qilindi shu bilan bir qatorda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasini uch yuz qirq to'qqizinchi sonli qaror qabul qilindi bu hujjatlarda asosiy prioritetni ya'ni asosiy vazifa etib a, standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya markazini faoliyatini xalqaro darajaga ko'tarish belgilab qo'yildi xalqaro darajaga ko'tarish deganda nimani tushunishimiz mumkin xalqaro akkreditatsiya tashkilotlari bor bu xalqaro laboratoriyana akkreditatsiya qilish tashkiloti ilak xalqaro uh, akkreditatsiya forumi iaf va osiyo tinch okeani mintaqalaridagi akkreditatsiya bo'yicha hamkorlik tashkiloti apak tashkilotlari ushbu tashkilotlar tomonidan qo'yilgan talablar bor ya'ni akkreditatsiya tashkilotlari qaysi tamoyillarga asoslangan holda qaysi standartlarga asoslangan holda o'z faoliyatini olib borishi kerakligi belgilab berilgan aynin o'sha talablarni bajarishga asoslangan bu vazifalar buni bajarish maqsadida bizar bir qancha xorijiy ekspertlarni jalb qildik ya'ni xususan germaniyani fizik texnika institutidan mutaxassis xalqaro ekspert va turkiya akkreditatsiya tashkilotidan turkak tashkilotdan mutaxassis jalb qildik jalb qilgan holda o'ttizta bosqichdan iborat bo'lgan yo'l xaritasi ishlab chiqildi hozir mana bir necha oydan beri shu xarita asosida ish olib borilyapti bugungi kunga kelib ushbu xaritadagi har bir bosqichni ellik foizdan sakson foizgacha amaliyotga joriy qilindi endi bundan buyog'iga qiladigan ishlarimiz shu xaritani xaritada belgilangan barcha vazifalarni oxiriga yetkazish va o'sha xalqaro tashkilotlarga murojaat qilish ariza bilan murojaat qilib u tashkilotlarda to'laqonli a'zo sifatida ro'yxatdan o'tish maqsad qilib olganmiz mana shu xalqaro uh, tashkilotlarda ro'yxatdan o'tishni afzalligi nimada bizni mamlakat uchun bir so'z bilan tushuntirganda teletomoshabinlarimizga osonroq bo'lishi uchun tushunish uchun bitta misol keltiraman masalan o'zbekiston respublikasida bir qancha oliy ta'lim muassasalari bor ushbu oliy ta'lim muassasalar bitiruvchilariga mm -hmm. yani, berilgan o'sha diplomlar qaysi davlatlarda o'tadi da. mm -hmm. qaysi davlatlarda o'sha diplom bilan borib ishga joylashish imkoniyatiga ega Mm -hmm. aksariyat oliy ta'lim muassasalari tomonidan berilgan o'sha diplomlarimiz ko'p davlatlarda faqat ya'ni o'zbekiston respublikasidagina fa, faoliyat mm -hmm. yuritishga imkoniyat beradi akkreditatsiya ham xuddi shunday o'zbekiston respublikasida akkreditatsiyadan o'tgan sinov laboratoriyalar tomonidan berilayotgan xulosalar mm -hmm. yoki sertifikatlashtirish organ tomonidan berilayotgan sertifikatlar qaysi davlatlarda o'tadi degan savol bor mm -hmm. Aynan o'sha savolga javob berish uchun shu xalqaro talablarga javob bergan sertifikatlashtirish organlari xalqaro talablarga javob bergan sinov laboratoriyalar tomonidan berilgan xulosalar chet davlatlarda tan olinishi mumkin bugungi kunda qaysi yo'nalishlarda mana akkreditatsiya tashkil etilgan sizlarda faqatgina o'z standart agentligiga taalluqli bo'lgan masalalardami yoki boshqa vazirlik tashkilotlari bilan ham ishlaysizlarmi ya'ni akkreditatsiyadan o'tkazish masalasi nuqtai nazaridan akkreditatsiya markazi u standart agentligida tashkil topgan e, lekin bu degani faqat u standart agentligi huzuridagi sertifikatlashtiru organlari mm -hmm. yoki sinov laboratoriyalarigina akkreditatsiyadan o'tadi degani emas boshqa vazirlik idoralar huzurida xususan sog'liqni saqlash vazirligi mm -hmm. qishloq xo'jaligi vazirligida ham bundan tashqari boshqa vazirlik idoralarida ham o'sha o'zlariga tegishli yo'nalishlar bo'yicha sinovlarni olib boradigan laboratoriyalar bor muvofiy sertifikatlarini rasmiylashtiradigan sertifikatlashtirish organlari bor <laughs> inspeksiya organlari bor <laughs> ushbu organlar <laughs> <laughs> ham idoralar <laughs> ham akkreditatsiya markazidan tomonidan akkreditatsiyadan o'tkaziladi mana bugungi kunga qadar mana shu yanvar oyidan oladigan bo'lsak qanday natijalarga erishildi umuman qaysi xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik o'rnatildi joriy yilning yigirmanchi yigirma birinchi yigir, iyun kunlari singapur davlatida o'sha apak tashkilotini bosh assambleyasi bo'lib o'tdi ushbu assambleyada markazimiz mutaxassislari uh, ishtirok etishdi va bir qancha muzokaralarda qatnashishdi uh, olib borilgan muzokaralar natijasida hozirgi kunda usta, standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya markazi o'sha uh, apak tashkiloti va ilak tashkilotida uh, hamkor a'zo sifatida ro'yxatdan o'tkazildi yana bir erishilgan yaxshi natijalarimizdan biri olib borilgan muzokaralar natijasida shu yilning oktyabr oyida o'zbekistonda tarixda birinchi bo'lib o'sha ushbu xalqaro tashkilot tomonidan trening tarzidagi yig'ilish o'tkazilishi rejalashtirildi ushbu yig'ilishda o'ttizdan ortiq davlatlardan ekspertlar ishtirok etilishi kutilmoqda mana bevosita xalqaro hamkorlik xususida aytib o'tdingiz mana shu xalqaro standartlarga mos ravishda ishlarni tashkil etishda xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik o'rnatish qiyinlik tug'dirmayaptimi baribir buni o'ziga yarasha mas'uliyati bor shu nuqtai nazardan bilasizmi feruzaxon bu borada albatta biroz bo'lsa ham qiyinchiliklar mavjud bu avvalambor o'sha tilda bo'lgan baryer ya'ni to'siqlar mm -hmm. uh, lekin ko'pchilik mana shu kungacha ham ko'pchilik shu akkreditatsiya tashkilotlariga murojaat qilganimizda bular um, bizga nisbatan uh, ijobiy yondashishyapti sababi o'zbekiston uh, respublikasiga kelib shu akkreditatsiya jarayonida ishtirok etib o'z ko'zlari bilan akkredtatsiya qay darajada olib borilayotganini ko'rgandan keyin bu tashkilotlarda bizga nisbatan qarashi o'zgarmoqda ya'ni o'zbekiston respublikasidagi laboratoriyalarni jihozlanish darajasi mm -hmm. qanchalik haligi uh, zamonaviy qurilmalar bilan o'lchov vositalar bilan ta'minlanganligi mutaxassislarimizni saviyasini ko'rgandan keyin ushbu tashkilotlarni bizga nisbatan fikri o'zgaryapti mm -hmm. ijobiy tomonga o'zgaryapti mm -hmm. uh, misol tariqasida kuni kecha yigirma yettinchi avgustda mm -hmm. uh, turkiyani akkreditatsiya tashkiloti bilan memorandum imzoladik bu memorandumda avvalambor birinchi navbatda o'sha mutaxassislar bilan almashinish malaka mm -hmm. almashinish uh, trening kurslarini birgalikda o'tkazish hamkorlikda akkreditatsiya ishlarini amalga oshirish va ekspertlarni jalb qilish bo'yicha ham kelishib oldik bundan tashqari hozirgi kunda mana qirg'iziston akkreditatsiya tashkiloti ozarbayjon tojikiston moldova birlashgan arab amirliklari misr va koreya respublikasini akkreditatsiya tashkilotlari bilan memorandum imzolash bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda akkreditatsiya markazini quyi tizimlari ham mavjudmi mə? ya'ni viloyatlarda tumanlarda akkreditatsiya markazi toshkent shahrida joylashgan quyi tizimlar mavjud emas uh -huh. lekin hozir olib borilayotgan ishlarimiz natijasida yaqin kunlarda akkreditatsiya markaziga hujjat topshirish uh -huh. to'liq to'liq qonli elektron tarzda amalga oshirishi rejalashtirilyapti hozir uh -huh. o'sha markazni mutaxassislari informatsion texnologiyalarni joriy uh -huh. etish bo'yicha mutaxassislar bu ish bu borada ishni amalga oshiryapti buni natijasida o'sha chetka viloyatlarda chekka qishloqdagi sertifikatlashtirish organlari yoki sinov laboratoriya akkredtitatsiya markazini talabgor bo'lgan mijozlari ham internet orqali ofisda o'tirgan holda ofisdan chiqmagan holda hujjatlarni akkreditatsiya markaziga taqdim etish imkoniyatiga ega bo'ladi demak bu respublikamiznin chekka hududlaridagi mana shu fuqarolarimiz uchun ham yaratilgan imkoniyat ekan shu o'rinda tadbirkorlarga qanday imkoniyatlar yaratilgan tadbirkorlarga imkoniyat yaratish maqsadida biz hozir qaror loyihasini ishlab chiqdik ya'ni ayrim tur laboratoriyalarni sinov laboratoriyalarini yengillashtirilgan tarzda ularga vakolat berish akkreditatsiya asosan muvofiqlik sertifikatini berish uchun majburiy hisoblanadi qolgan faoliyatni amalga oshirish uchun bu ixtiyoriy tusdagi protsedura hisoblanadi ko'pchiligimizga ma'lum ko'pchilik ishlab chiqaruvchi tashkilotlarni huzurida o'zini sinov laboratoriyalari bor ushbu laboratoriyalar o'sha tashkilot tomonidan ishlab chiqarayotgan mahsulotini kunlik haftalik sinovlarni amalga oshiradi nafaqat mahsulotlarni hatto kirib -kir kelayotgan homashyoni ham, ham sifat talablari bo'yicha <coughs> ham xavfsizlik talablari bo'yicha ham o'rnatilgan standartdagi va talablarga ko'rsatkichlarga javob berishi bo'yicha sinovlarni amalga oshiradi endi bu tashkilotlarni ham akkreditatsiyadan o'tishiga qanaqa bir yengillik yaratishimiz mumkin degan savol oldimizga qo'yildi va ushbu savolga hozir javob topish uchun qaror loyihasi tayyorladik bu qarorda <coughs> ushbu tashkilotlar yengillashtirilgan holda ularga o'sha sinovlarni amalga oshirish uchun vakolat beriladi ya'ni akkreditatsiyada qo'yilayotgan talablarni asosiylari ya'ni mutaxassislarga bo'lgan mutaxassislarni bilim saviyasiga bo'lgan talablar jihozlarni o'lchash darajasiga bo'lgan talablar ishlash darajasiga bo'lgan atrof talab standart talablarga javob berishini ko'rgan holda ushbu tashkilotlarga ishlashga ya'ni muvofiqlikni baholash sohasida faoliyat yuritishga ruxsat beriladi mana yuqorida siz mana shu xalqaro hamkorliklar haqida aytib o'tdingiz va bu aynan mana shu xalqaro standartlarga muvofiqlik bo'yicha vazifalar belgilangan vaqtda ya'ni joriy yilni yanvar oyidan beri amalga oshirilgan ishlarni tabiiy savol tug'iladi shu davrga qadar o'zbekistonda akreitati masalasida xalqaro standartlarga mos bo'lish nuqtai nazardan boshqa tashkilotlar bilan hamkorlik o'rnatilmaganmi o'tgan yillar mobaynida o'tgan yillar davomida ham boshqa tashkilotlar bilan birgalikda ish olib borilgan jumladan uh, turkiya akkreditatsiya tashkiloti bilan faoliyat olib borilgan uh, slovakiyani ta, uh, akredtatsiy tashkiloti bilan faoliyat olib borilgan bu ishlarni davomi sifatida bu yo'nalishni biz hozir juda yam yana kengaytirgan holda faoliyat yuritmoqdamiz ya'ni hozirgi kunda bir nechta o'ndan ortiq laboratoriyalarimiz sertifikatlashtirish organlarimizda hamkorlikda o'sha chet elda faoliyat yuritayotgan akkreditatsiya tashkilotlari mutaxassislari bilan birgalikda hamkorlikda akkreditatsiya ishlari amalga oshirilmoqda ya'ni o'sha laboratoriyalarda bizni mutaxassislarimiz bilan o'sha turk akkreditatsiya tashkiloti yoki slovakiya akkreditatsiya tashkiloti yoki belarusiyani akkreditatsiya tashkiloti mutaxassislari birgalikda akretitatsiya ishlarini amalga oshirmoqdamiz buni juda katta ahamiyatga ega bo'lgan masala chunki o'sha ah, akkreditatsiya jarayonida bevosita amaliyotda mutaxassislar bir biri bilan ah, malaka almashinishadi bilim mm -hmm. saviyalari to'g'risida o'rtoqlashishadi ah, o'sha -ma mavjud muammolar ularni yechimi to'g'risida muhokamalar bo'ladi va yana bir jihati o'sha ah, chet eldan kelayotgan akreitatsiya tashkilotlari o'zbekistondagi laboratoriyalarimizni ah, bilim darajasini ularni imkoniyatlarini ularni qay darajada o'sha zamonaviy o'lchov vositalar bilan ta'minlanganligi mutaxassislarimizni bilimi qay darajadaligini o'z ko'zlari bilan ko'rib ularga baho berishlariga imkoniyat yaratiladi kelajakda qanday rejalarni amalga oshirmoqchisizlar akkreditatsiya markazi tomonidan hozirgi kunda akkreditatsiya bo'yicha uh, o'sha uh, o'n yetti ming seriyali iso, ISO tashkilotini o'n yetti ming seriyali standartlarni uh, tahlil qilganimizda akkreditatsiyaga taalluqli bo'lgan uh, sakkizta standartdan uh, oltitasi qayta ko'rib chiqish kerakligi uh, aniq bo'ldi buni ad, natijasida hozir shu kungacha ikkita standartni qayta ko'rib chiqib qabul qildik bu har xil tipdagi inspeksiyalarni amalga oshirish organlariga qo'yilgan talablar va sinov va kalibrlash laboratoriyalariga qo'yilgan talablarni o'z ichiga olgan xalqaro standartlarni qayta ko'rib chiqib amaliyotga joriy qildik yaqin kunlarda qolgan oltita standartni ham qayta ko'rib chiqish rejalashtirganmiz bundan tashqari mutaxassislarimizni bilim saviyasini oshirish maqsadida doimiy ravishda treninglar mm -hmm. malaka oshirish malaka almashinish masalalari bo'yicha ham ishlarni olib boryapmiz shuningdek hozir yuqorida aytib o'tgandek xalqaro tashkilotlarni talablariga asosan ichki protsedura hujjatlarimizni akkreditatsiyaga qo'yilgan mm -hmm. talablarni akkreditatsiya organlariga qo'yilgan talablarni hammasini qayta ko'rib chiqyapmiz akkreditatsiya markazini siyosatini sifat hujjatlarini hammasini ishlab chiqyapmiz oldimizga qo'yilgan talablar boyagi yuqorida aytilgan o'ttizta qadamdan iborat bo'lgan yo'l xaritasini tez kunlarda oxiriga yetkazib xalqaro akkreditatsiya tashkilotiga murojaat qilishni rejalashtirganmiz shokir aka mazmunli suhbatingiz uchun sizga tashakkur akkreditatsiya markazi faoliyatiga muvaffaqiyat tilaymiz rahmat eslatib o'tamiz bizning bugungi suhbatdoshimiz uz standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya markazi direktori o'rinbosari shokir alimov bo'ldilar muhtaram tele-tomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi xayr salomat bo'ling